Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytgan edi. Meni u bir merojga olib chiqilgan vaqtda men shunday bir qavmlarni oldidan o'tdimki, ularni mislik bo'lgan tirnoqlari bor edi. O'zlarini yuzlarini, ko'kslarini shu bilan tirnardi degan. Bular kim edi Jibril deb turib so'ragan vaqtimda, bular odamlarning go'shtlarini yeydigan odamlar. Ya'ni bu degani odamlarning go'shtini yeydigan, ya'ni g'ibat qiladigan odamlar bular deb turib aytgan. Mana shu insonni qalbiga iymon kirgan vaqtda biz buni uch asos kitoblarda ham tushuntirib aytib o'tganmiz. Mana shu holatda inson iymonning lazzatini his qiladi. Mana shu his qilgan vaqtda u ibodat lazzati bo'ladi insonda. Allohga oshiqadi, Alloh tarafiga shoshiladi bu inson. Mana bu hayotda yashay olmaydi. Mana shu insonlarni siz mujohidlik ichida topishingiz mumkin. Boshqa yerlarda topa olmaysiz. Bunday odamlar chunki o'zini jonini Alloh uchun tikib qo'ygan odamlar bo'ladi. Mana bu insonlarni quruq tili bilan men iymon keltirdim deb aytib qo'ygan insonlarga Rasululloh nido qilib, "Ey tili bilan iymon keltirdim, iymon qalbiga yetib bormagan kishilar" deb turib nido qilyaptilar. Aksarimizning holatimiz mana shunday. Iymon qalbimizga yetib borgan yo'q. Biz iymonning lazzatini mana bu hayotda bilmasdan o'tib ketamiz. Sababi nimaga? Sababi mana shu narsaga biz o'zimiz harakat qilmaymiz. Iymon qalbimiz kirgan qalbimizga iymonni kirgizishlikka, mana shunday holatlarni o'rganishlikka, mana shu narsalarga intilmaymiz biz. Vaqtimiz o'tadi. Mana bu Qur'oni Karimni o'rganmaymiz, iymonimizni vaholanki bu Qur'oni Karim ziyoda qiladigan narsa. Siz hukm qilgan narsadan biron bir qiyinchilikni topmaslik kerak. Rasululloh gapirgan narsada inson siqilmaslik kerak, yuragi ezilib qolmaslik kerak. Nihoyatda ko'p mana shu holatlar ham. Siqilamiz, yuragimiz eziladi. Lekin shariat bu narsa va hamda to'liq taslim bo'lishlari kerak degan. Mana shunda insonning iymoni komil bo'ladi. Mana shunda iymon qalbga kiradi. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Vassalatu vassalamu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in va ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alloh subhanahu va taolodan yordam so'rab Nasihatil linisai, ayollarga bo'lgan mening Nasihatim deb nomlangan kitobni dars qilib ketayotgan edik. Xo'p, o'tgan safargi darsimizda mana bu tilni fazilati va hamda tilni fazli haqidagi ba'zi bir so'zlarni aytib o'tgan bo'ldik. Xo'p, yana shu bilan birgalikda bugun ham mana shu til mavzusiga tegishli bo'lgan mavzular haqida gapiramiz inshaalloh. Chunki bu mavzu haqida mana shu kitobimizni sohibasi nihoyatda ko'p mavzuni ajratgan. Nima uchun deb aytiladigan bo'lsa, chunki bu til nihoyatda ko'p shikoyat o'rni bo'lganligi uchun. Va yana shu bilan birgalikda bo'lib ham mana bu odamzodning ichida eng ko'p shikoyat qiladigan ayol kishi bo'lganligi uchun ham mana shu mavzu haqida ko'plab, ya'ni ko'p bir gapirishlikka harakat qilgan. Shuning uchun ham mana shu mavzularni birma-bir bizga yoritib berishlikka harakat qilganlar. Xo'p, endi hozir mana o'tgan safarga mavzuyimizda asosiy tilni fazilatlari haqida gapirib o'tgan bo'ldi. Tilni saqlashlik kerak, har xil gaplardan tilni yaxshilikka o'rgatishlik kerak ekanligi haqida gapirgan bo'ldi. Endi bugungi mavzu bo'ladigan bo'lsa, tilni ofatlari haqida gapirib o'tiladi. Masalan, tilda inson har xil gaplarni gapirib yuborishligi mumkin. Shariatga tamomiy zid bo'lgan gaplarni gapirib yuborishligi ko'pincha kuzatib turiladi. Shuning uchun ham mana shu mavzularni hozir birma-bir mana gapirib chiqqanlar. Xo'p, demak, asosiy mavzu tilni ofatlari. Mana shu haqida gapiramiz inshaalloh. Demak, mana shu til insonni bu halok qiladi. Mana shu til sababli inson jahannamga qulaydi. Na'udzubillah. Alloh subhanahu va taolo mana jannat ahlini holat haqida bizga hikoya qilib beradi. Jannat ahli jahannam ahlidan so'raydi. Ma salakakum fi saqar? Qalu lam nakum minal musallin va lam nakun nut'imul miskin va kunna nakhudu ma'al kha'idin va kunna nukazzibu biyawmiddin hatta atana al-yaqin. Muddassir surasini 42-chi, 48-chi oyatlari. Jannat ahli jahannam ahlidan so'rayapti. Ma salakakum fi saqar? Sizlarni jahannamga nima olib kirdi? Nima sababdan sizlar jahannamga kirdilaring? Deb turib aytilgan vaqtda ular jahannamiy bo'lgan kishilar qolu lam nakum minal musallin. Biz namoz o'quvchilardan bo'lmagan edik deb turib aytdi. Mana shunday deb turib javob berishdi. Demak, namoz o'qimaydigan kishilarning holati mana shunday. Hattoki namozni inson kechiktiradigan bo'lsa azobga duchor bo'ladi. Endi mana bu yerda tamomiy namozni o'qimasdan tashab qo'ygan odamlarning holati. Shuning uchun ham ulamolar
namozni tark qilgan kishi haqida har xil so'zlarni aytganlar, ba'zilar bu inson kofir bo'ladi deb turib aytgan va hamda ba'zi ulamolar bo'ladigan bo'lsa, bu inson yo'q, fosiq bo'ladi-yu, musulmon degan nomi bo'ladi-yu, lekin fosiq deb turib aytiladi degan. Lekin mana bu yerda, mana bu oyatlarda u inson jahannamda bo'ladi degan oyatga qanday javob beradi deb aytiladigan bo'lsa, ya'ni mana shu qiyan qilmishi nihoyatda katta bo'lganligi uchun bu inson nihoyatda ko'p muddat jahannamda qolib ketadi degan bir ma'noda javob berishgan. Ba'zi ulamolar bu oyatdan maqsad o'zi asli kofirlar ular deb turib aytilgan. Lekin boshqa hadislarda albatta ulamolarni kofir degan ulamolarni so'zi ancha kuchli ekanligi ma'lum bo'ladi. Chunki ba'zi hadislarda man taraka salata faqad kafar. Kim namozni tark qilsa u kofir bo'pti degan hadis bor. Shuning uchun ham mana shu hadislarga suyanib turib kofir deb turib aytadi. Lekin biz mana shu hadisga suyanib turib albatta bir namoz o'qimayotgan odamni bo'ldi sen kofir bo'lding deb turib tars etib uni borib masalan takfir berib yubormaymiz. Lekin albatta aytamizki Rasululloh sallallohu alayhi va sallam kim namozni tark qilsa u odam kofir bo'ladi deb aytgan. Sen o'zingga ehtiyot bo'lgin. Ertaga kofir bo'lib qiyomat kunida tirilib turmagin deb turib aytiladi. Demak mana bu oyatda sizlar jahannamga nimaga kirdilaring deb turib ulardan so'ragan vaqtda ular biz namoz o'quvchilardan bo'lmadik deb turib aytishdi. Yana shu bilan birgalikda miskinlarga taom bermagan edik deb turib aytdilar. Miskinlarga demak taom berishlik mana bu insonni jannatga kirishlikka bir sabab ekan. Miskin o'zi aslida bu mavzu haqida ham o'zi alohida gapirishlik kerak. Hozirgi kunimizda juda ham aksar insonlar miskin bo'lib yashayapti. Miskin deganda faqat puli yo'q, faqat faqir bo'lgan insonlar nazarda tutilmaydi. Albatta miskin degani ilmdan bebahri bo'lgan kishilar haqiqiy miskin kishilar. Mana shu ilmni lazzatini bilmasdan, bu hayotda ibodatni lazzatini bilmasdan, musulmonlik islom lazzatini bilmasdan yashaydigan kishilar haqiqiy miskin kishilar. To'g'ri, mana bu oyatdan maqsad "Valam nakunut'imul miskin" miskinlarga taom bermardik deganda asosiy nazarda tutilgan narsa ya'ni hech vaqosi yo'q bo'lgan odamlar bo'lgan bular. Bular och nohor insonlar bo'lgan. Mana shunday insonlarga yordam berishlikka, ya'ni boshqa oyatlarda mana targ'ib qilingan. Va hamda shu bilan birgalikda va kunna nahudu ma'al khoyidin biz sho'ng'uvchilar bilan birgalikda sho'ng'irdik deb turib aytgan. Mana shu oyat o'zi bizga kerak. Bu oyat haqida Hofiz ibn Kasir rahimahulloh mana shu ibn Kasir tafsirida aytadilarki, va kunna nahudu ma'al khoyidin degani, ya'ni bilmaydigan narsalarimiz haqida gapirar degan ma'noda deb aytadi. Qotoda aytadiki, kullama g'ova g'ovin qachon bir odam bir gapni gapiradigan bo'lsa, u bilan birga kirib ketaverardik. Masalan, bu Makka mushriklari Rasululloh sallallohu alayhi va sallam haqida qancha bir bo'xton tuhmatlarni qilib gapirishgan. Xuddi mana shularning holati bo'lgan. Mana bu yerda hozir bizga kerak bo'lgan narsa, mana shu til sabablik bular shu holatga keldi. Va kunna nukazzibu biyawmiddin oyatni davomida biz qiyomat kunini yolg'on derdik. Mana shu tilida aytishardi shu narsani. Mana shu holat ularni halok qildi. Hatta atanal yaqin hatto bizga o'lim keldi. Mana bu o'lim soati har bir insonga keladi. O'limdan o'zi mana shu inson shu o'limdan qochib yuradi. Hayoti mavaynida. Shu o'lmaslik uchun mana sovuqlardan o'zini saqlaydi. Shu o'lib qolmaslik uchun och qolmaydi. Shu o'lib qolmaslik uchun ertadan kechgacha mehnat qiladi. Lekin baribir insonga mana shu o'limdan qochib yurgan o'lim soati keladi. Sahih Buxoriyda hadis keladi Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan. Rasululloh mana Sahih Buxoriyda va hamda Imom Muslim ham rivoyat qilib kelgan bunda. Xullas aytayaptilarki, bir banda bir gapni gapiradi. Allohni haligi gapni gapirganligidan Alloh rozi bo'ladi. Hadisning o'zi asl tarjimasi bir banda bir gapni Allohni roziligidan gapiradi. Ya'ni bu albatta Allohni rozi qilish uchun gapiradi. Hattoyinki bu gapirganda o'zi e'tibor bermaydi. Alloh taolo mana shu insonni shu gapirgan gaplar bilan darajalarini yuksaltirib tashlaydi. Va yana ba'zi bir banda shunday bir gapni gapiradiki, Alloh norozi bo'ladi. Haligi banda shu gapiga e'tibor bermaydi. Oddiy masalan arzimagan gaplar bo'ladi. Ba'zilar dinni masxara qilib qo'yadi, o'zi bilmaydi. Zotan o'zi bizning holatimiz tamomiy mana shu dinni masxara bo'lish holatida katta bo'lingan. Tamom kinolar bo'lsin yoki boshqa narsalar bo'lsin, tamomiy o'zi hayotimiz biz islom muhitini ko'rib yashagan odamlar emasmiz. Shu ba'zi bir oilalarda islom muhitlari, namoz o'quvchilar bo'lgan xolos. Lekin islomiy davlatlarni ko'rib
bunday holatda yashagan odamlar emasmiz biz. Shuning uchun din masxara qilinadigan bo'lsa, agar din poymol qilinadigan bo'lsa, biron bir musulmonning or-nomusiga tegiladigan bo'lsa, hamma bizga baribir deydigan hayotda yashaganmiz. Mana shu hayotda yashab, mana shu hayotda biz o'lib ketyapmiz mana. Mana bu eng og'ir hislat. Shuning uchun ham mana shu bizga baribir degan tillarimiz mana shu javob beradi. Inson faqat o'zini, mana shu millatini bir millat deb turib, mana shundan ummat yasab olmaslik kerak. Balki mana qo'shni davlatlarda nihoyatda katta bir qirg'in barotlar bo'lyapti. Mana bu yerga biz qo'limizdan kelgancha albatta yordam berishimiz kerak bo'ladi. Birinchi navbatda o'zi borib joni bilan yordam beradiganlar borib ana shu Allohning yo'lida jang qilib yurgan kishilarning ichiga safiga qo'shilish kerak bo'ladi. Agar kuchi yetmaydigan bo'lsa, pul bilan yordam berish kerak. Bo'lmasa hech bo'lmasa duo qilish kerak bo'ladi. Mana shu til bilan. Lekin inson mana shu bir gapni gapiradi-da, ha bular hammani ota-onasini qahshatib ketyapti. Bular unday, bular bunday deb turib, misol uchun har xil gaplarni gapirib yuboradi, Alloh norozi bo'ladi, lekin o'zi shu gapiga e'tibor bermaydi degan. La yulqi laha bala yahwi biha fi jahannam. Shu sababli jahannamga tushib ketadi deb turib Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytganlar. Yana shu bilan birgalikda mana shu tilni ofatlaridan eng yomon ofat inson shirkni gapirib yuborish, kufrni gapirib yuborishligi. Masalan, bir inson borib Allohdan boshqasiga duo qilsa, bizda buni holatlari nihoyatda ko'p uchrab turadi. Shu mana o'zimizda mana shu hammamizga mashhur bo'lgan Zangiota degan joylar bor. Yoki undan boshqa bu yerlarda, masalan, qo'shni davlatlarda Sulaymon tog'ida borib turib shunga o'xshagan shirkiyotlar bor. Allohdan boshqasiga duo qilib kelinadi. Faqat Alloh qodir bo'lgan narsani ana shulardan borib so'raladi. Allohdan boshqasiga qasam ichish holatlari bor, bular shirk bular. Masalan, haligi shunaqa bir holatlarimiz ko'pki, masalan, non turibdi, pichoq turibdi deydi. Non ursin, pichoq ursin degan narsalar bor edi. Ya'ni hozir kunda bilmadim endi bu narsalar bormi? Ya'ni mana shunga o'xshagan holatlar bo'lib ketgan. Va yana shu bilan birgalikda Allohdan boshqasiga nazr qilishlik, mana shunaqa gaplarda masalan inson Allohdan boshqasiga nazr qilib yuboradi, bular hammasi shirkiyot. Ya'ni nazr degani bu atama degani. Ya palonchi qabrga borib men bitta qo'y so'yaman dedim misol uchun. Mana shunga o'xshagan narsa bular shirk. Mana bu narsalardan tilda inson saqlashiga vojib bo'ladi, farz ayni insonga saqlash. Demak, shirkni gapirib yuborishlik bu tilni ofatlarining eng kattasidan. Inson shu bilan kofir bo'lib qoladi. Gohida inson shunday bir kufr gapni gapiradiki, shu bilan ham kofir bo'ladi. Masalan, Alloh va Rasulini so'kib yuboradi. Qancha chiqyapti mana hozir kunda? Alloh va Rasulini so'kib yuboradi. Mana bu kufr Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda aytganidek. Va la insa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudu va nal'ab. Agar siz ey Muhammad alayhi salom ana shu masxara qilgan kishilar haqida so'raydigan bo'lsangiz, ular biz o'ynab kulib gaplashib ketayotgan edik deb turib aytishadi. Ayting ey Muhammad alayhi salom, Allohni va Allohning oyatlarini va rasulini sizlar masxara qilasizlarmi? La ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Endi sizlar uzr aytmanglar. Sizlar kofir bo'ldilaring. Imoningizdan keyin kofir bo'ldilaring. Mana shu o'zi aslida bu voqea uzun voqea bo'lgan. Tabuk jangidan qaytib kelayotgan vaqtda ba'zi bir munofiqlar baribir munofiq munofiqligini qiladi. Albatta tilida mana shunga o'xshagan gaplar chiqqan. Ya'ni Rasulullohning sahobalarini masxara qilgan. Dushmanga yo'liqqanda nihoyatda qo'rqoq, bular ochopat, unday bunday deb turib, masalan, masxara qilgan vaqtda ana shunda ba'zi bir musulmonlar ham aralashib qolgan bo'ladi. Hatto mana shu musulmonlar, sahobalar aralashib qoladi. Hatto shu sahobalarga ham abillahi va ayatihi va rasulihi kuntum tastahzi'un. Sizlar Alloh va Allohning oyati va rasulini sizlar masxara qilyapsizlarmi? Sizlar endi uzr aytmanglar, kofir bo'ldilaring deb Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mana shunday qilib aytgan edi. Shunda bu oyatni davomida mana hammamizga ma'lum, ba'zilarini Alloh taolo biz afv qildik, ba'zilarini kechirdik, ba'zilarini azobladik degan. Ana shunda ba'zi bir kishilar Alloh taologa qattiq tavba qilib, "Yo Alloh taolo, meni gunohimni kechiring, meni o'zing shahid qiling, meni jasadimni ham hech kim topolmasin" degan. Haqiqatda tavbasida bu insonlar ba'zilar sodiq bo'lib dinga qaytib qattiq tavba qilib Alloh taoloning yo'lida shahid bo'lib hatto jasadi topilmagan deb aytilgan. Buni boshqa aqida kitoblarida gapirib o'tib ketganmiz. Mana shunga o'xshash holatlari bo'lgan. Ya'ni inson hozir bizga kerak bo'lgan yeri shunday kufr gaplarni gapirib yuboradi. Mana hozirgi kunda masxarabozlar chiqyapti. Chiqib soqolni masxara qiladi. Yoki bo'lmasa shunday Ka'batullohni masxara qiladi. Shu uyunda masalan haladenningga qora latani osib olganda shuni atrofini tavof qilaver deyapti. Bir
ana shu bir masxara bosh chiqib. Bu inson mana shu gapi bilan kofir bo'ldi. U inson tavba qilish kerak. Agar menga oxirat kerak deb aytadigan bo'lsa, bu inson tavba qilish kerak bo'ladi. Xuddi shunga o'xshagan inson ba'zida e'tiborsiz gapirib qo'yadi. Na'udzubillah, mana shu holatlarda inson dindan chiqib qolishlik xavfi bor. Va yana ustiga ustek inson bid'at bo'lgan narsalarni ham gapiradi. Bid'atlarni gapirib oladi. Misol uchun, mana biz masjidlarda o'zimizning holatlarda nihoyatda ko'p jamoaviy shaklda zikr qilib o'tirishadi. Jamoaviy shaklda zikr qilib o'tirishadi. Bid'atlarga chaqiradi. Yoki payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni mavludini nishonlaymiz, kelinglar dedi. Bilmaydi o'zi mavlud qayerdan kelib chiqqanligini. To'rala mazhab ruxsat bergan dedi. Qaysi to'rala mazhab ruxsat bergan? Hadislar bor deb qo'yadi. Mana shu saroy mullalari chiqib olib turib, hadis bor dedi. Biz mana shularga bitta aytamiz. Biron bir hadis sahih bo'lsa, olib kelgin yoki bo'lmasa sen o'zingni joyini jahannamdan tayinlab olgan deb turib aytamiz. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qaysi bir kishi meni nomimdan yolg'on gapirsa, o'zini joyini jahannamdan tayinlab olaversin deganlar. Mana shu holatlarda bilib turib ular gapiraveradi. Mana shunga o'xshagan holatlar bor. Va yana shu bilan bir yayda masalan Rajab oyini ro'zasini gapirishadi. Ha bizda ham ko'p mana shu bid'atlar. Bu savollarga javob berganimizda mana shu narsalarni ham gapirib o'tib ketganmiz. Demak, bu bid'at degan narsani bilish kerak, bu harom bo'lgan narsa. Bid'at hasana, bid'at yoki boshqacha degan narsa yo'q. Bid'atning hammasi harom. Hammasi zalolat. Hech qanaqa yaxshilik yo'q bu bid'atda. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytgandek, "Iyyaku va muhdathatil umur." Sizlar paydo bo'lgan ishdan chetlaninglar. Zero har birta paydo bo'lgan narsa u bid'atdir. Har bir bid'at zalolat deganlar Rasululloh. Imom Muslim Jabir ibn Abdullohdan rivoyat qilib keltirgan sahih hadis. Mana bu yerda fa inna kulla muhdathatin bid'a degan kalima borda. Fa inna kulla degan kalima mana shu om kalimasi deb aytiladi. Ya'ni bu degani hamma paydo bo'lgan narsa bid'at degani. O'zi aslida bu bid'at dinda bo'ladi. O'zi aslida dinda bo'ladi birinchidan. Ikkinchidan mana shu bid'at ikki qismga bo'linadi. Bid'at asli bo'lgani bor yoki bo'lmasa haqiqiy deb aytiladi. Yana bittasi bid'at izofiy deb aytiladi. Izofiy, qo'shimcha bid'at. Bittasi haqiqiy. Misol uchun haqiqiy qabrga borib duo qilishdek. Mana shunga o'xshaganlar bu haqiqiy bid'at. Mana shu mana tildan chiqayotgan narsalarda mana shu narsa bilan inson halok bo'lib ketadi. Yana bittasi izofiy. Izofiy degani masalan mavludlarni qilish kerak deb turib aytadi. Mana shular izofiy. O'zi aslida bu shariatda bo'ladi. Masalan aslida shariat qarasa Rasulullohni ulug'lash bormi desa bor. Rasululloh haqida ertaga inson qabrda so'raladi. Mana shu shuning uchun uch asos kitobini dars qildik-da, shu muhim mavzu bo'lganligi uchun. Demak, mana shu muhim mavzu bo'ladigan bo'lsa, endi mavlud qilib nishonlash mavzusichi, yo'q, bunaqa tarzda endi yo'q. Bu bid'at bo'lib qoladi. Buni bid'at izofiy deb aytiladi. Ya'ni bu qo'shimcha bid'at degani. Asl bor-u, lekin asl ustiga qo'shimcha qilib olgan. Mana shu hukmi nima deb aytilsa, hammasi harom. Bid'atni yaxshi, yomoni degan narsa yo'q. Hammasi harom deb turib aytiladi. Boshqa sahih hadislarda keladiki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytganlar: "Kimda kim bizi mana shu dinimizda bo'lmagan narsani paydo qilsa, u rad" deganlar. "Man ahdasa fi amrina hadza ma laysa minhu fa huwa radd." Demak, mana bu yerda bid'atni nihoyatda xatar bor ekanligini bilishimiz kerak. Keyin yana shu bilan birgalikda mana shu tilni ofatlaridan chaqimchilik mavzusi bor. Chaqimchilik, bu g'ibat mavzulari bor. Inshaalloh g'ibatni keyin gapiramiz. Hozir birinchi navbatda g'ibat masalasini, ya'ni chaqimchilik mavzusini keyin gapiramiz. G'ibatni hozir gapirib chiqamiz. G'ibat o'zi nima? G'ibat o'zi asli masalan g'oba degan kalimadan kelib chiqqan. Biroq yo'qlik vaqtida birovni gapirishlik, deb turib aytishlik. Biroq yo'qlik vaqtida birovni shu yomonlab masalan gapirib o'tiriladi, mana shu narsa g'ibat bo'ladi. Ba'zi Imom Muslim rivoyat qilgan hadislarda mana shu g'ibatni o'zini ta'rifi kelgan. Buni mana Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytib beradi bizga: "Atadruna mal g'iba?" G'ibat nima ekanligini bilasizlarmi degan. Shunda sahobalar Alloh va Rasuli bilichiroq deb aytadi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadiki: "Zikruka ahoka bima yakroh." Sen o'zingni birodaringni yomon ko'rgan narsasi bilan zikr qilishing. Yomon ko'rgan, yoqtirmagan narsasi bilan gapirishing deb aytganlar. Shunda aliga Rasulullohdan so'ralgan: "Aytingchi, agar mana shu men gapirib turgan birodarimda shu narsa bo'lsa-chi?" deb aytgan. Shunda Rasululloh aytadi: "Agar sen aytayotgan narsa bo'lsa, g'ibat qilgan bo'lasan. Sen aytayotgan narsa bo'lsa, g'ibat qilgan bo'lasan. Garchi haqiqat. Masalan, o'zi shuning uchun hali bizdagilar bekorga aytmaydi, to'g'ri gap tuqqaning yoqmas deydi. To'g'ri gap tuqqaning yoqmas deb aytadi. Misol uchun, masalan bir odam cho'loq bo'ladigan bo'lsa, ammo bechora cho'loqni qarang deb aytsangiz, misol uchun u ko'yniga tayadi, aziyat beradi. Mana shunga o'xshash holatlarda u haqiqat lekin.
Va hamda agar yo'q bo'lsa-chi? Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunga javob berdi. Mana hozir bor bo'lgan gapni gapirsa o'zi g'ibat. A yo'q bo'lgan gapni gapirsa-chi? Mana bu narsa va illam yakun fihi agar sen gapirayotgan gap u birodaringni haqida yo'q bo'ladigan bo'lsa, sen unga tuhmat qilgan bo'lasan, bo'xton qilgan bo'lasan deb aytganlar. Mana shu bo'xton bo'ladi bu narsalar. Mana shu narsani inson ilmsizlik bilan gapiraveradi o'zini birodarini haqida bo'lib ham mana shu islom jamiyatining ichida nihoyatda ko'payib ketgan. Bo'lib ham ayollarning ichida bir-birini g'ibat qilishlik yoki bo'lmasa, xosatan mana ayollarga o'xshab qoldi o'zi asl erkaklar ham. Shunday o'tiribdi bir birodarini gapirib, tuhmat qilib, bu o'zi takfirchi, bu o'zi boshqacha, bu unaqa, bu falon toifadan deb turib, hamma toifaga nisbat berib chiqadi. Hamda zohir holatida shu narsa bo'lsa, misol uchun aytib ogohlantirish joiz. Misol uchun mana biz o'zimiz ogohlantirgan kishilarimiz, masalan mana Hizbut Tahrirni targ'ibotchisi Mahmud Abdulmo'min. Haqiqiy ilmsiz bir bechora kishi. Lekin shu bilan bir yerda chiqib gapiraveradi, gapiraveradi. Nima deyotganini o'zi bilmaydi. Chunki ilm yo'q bo'lgandan keyin yoki bo'lmasa ilmda hidini hidlamagandan keyin kallasiga kelgan gaplarni gapiraveradi. Mana bu haqiqiy Alloh taolodan taqvo qilish kerak bo'lgan joyida bu odam shunday tiliga erk berib gapiraveradi. Shuning uchun ham ularni shaxsidan ogohlantiriladi. Mana bu insonlarni shaxsidan ogohlantirish bilan birgalikda bu insonlarni bid'atchi ekanligini bildirishlik kerak. Mana bu ahli sunna va jamoani asli hisoblanadi bu. Kim mana shu aslda buzilsa u ahli sunna va jamoadan chiqqan bo'ladi. Mana bu yerda qarasiz mana agar hozir sen aytayotgan gap birodaringda yo'q bo'ladigan bo'lsa sen bo'xton qilgan bo'lasan deb aytayaptilar. Imom Navoiy rahimahulloh mana shuni aytganlarki bu bo'xton degani ya'ni botil gapni gapirgan bo'lasan degan ma'noda dedi. Demak biz bilgan narsamiz shuki g'ibatni ozi ham ko'pi ham harom. Zero Abu Davudda Oysha onamizdan bir hadis keladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga Oysha onamiz aytganlar. Ya'ni Sofiya onamizni g'ibat qilib aytgan. Bu endi masalan rashk degan narsa bo'ladi, shunga o'xshagan holatlar bo'ladi. Hasbuka min Sofiyata kaza va kaza. Sofiyani o'zi mana shu holati o'zi kifoya deb turib aytganlar. Ya'ni roviylarni bittasi mana shu yerda aytadiki, ya'ni Oysha onamizni o'zi aytgan gapi ya'ni Sofiya onamizni nazar tutib bir qisqa deb turib aytganda bo'ylari past, pakar deb turib aytganlar. Shu gapni aytgan vaqtda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam sen shunday bir gapni gapirdingki degan. Agar dengizni suvga qorishtiriladigan bo'lsa, dengizni sasib tashlaydi degan. Dengizga qorishib ketiladi shu narsa, shu gaping deb turib aytganlar. Dengizni buzib tashlaydi deganida bu. Qarang, mana bu yerda o'zi aslida haqiqatda bir bor gap edi. Haqiqatda Sofiya onamiz bo'ylari past edi. Lekin mana shuni Oysha onamiz gapirdi, nima uchun gapirdi? O'zi aslida bu yerda rashk degan narsa bor edi. Bu narsa bo'ladi, har bitta ayolda bo'ladigan holat bu. Har bitta ayolda bo'ladigan xislatlar. Eri misol uchun palonchi unaqa ekanda, bunaqa ekanda deb gapirsa, yoki bo'lmasa uylanaman men deb turib aytadigan bo'lsa, to'polon boshlanadi. Mana bu ayollarning holati. Lekin mana bu holatda sabr qilishlik, mana shu as-sabru inda sodmatil ula deganlar Rasululloh mana shu holatda bo'ladi. Sabr birinchi kelgan zarbada bo'ladi. Mana shu yerda sabr qilmasdan, mana shu yerdan jizzakilik qilinadigan bo'lsa, mana bu ochiq shariatga ko'nmaslik bu. Ochiq shariatga qarshi chiqishlik. Qanday qilib mana shu holatda inson ochiqchasiga gapiradi? Hech bo'lmasa kinoya qilib gapirishlik kerak bo'lgan joylarda ochiqchasiga gapirib yorishlik, mana bu narsa u kufr gap bo'lib qoladi. To'g'ri bu inson bu bilan kofir deb aytib yorishlik qiyin. Lekin mana bu narsalar insonni halok qilib qo'yadigan narsalar. Mana bu yerda ham Sofiya onamiz haqida shunday Oysha onamiz gapirgan vaqtda shunday bir gapni gapirdingki, agar dengizga qorishtiriladigan bo'lsa, dengiz rasvos bo'ladi dedilar. Va hamda boshqa hadislarda ham keladi. Abu Bakrning hadislari. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytganlar: "Sizlarning qonlaring, mollaring, obro'laring sizlarga harom. Mana shu kuninglarni haromiga o'xshagan. Mana shu shaharilarda, mana bu oylarda" deb turib aytgan. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi va sallam o'zi aslida bu hadisni mana hajjatul vado deb turib mashhur bo'lgan hajda turgan holatlarda aytgan. Mana shu oylarda degan bu harom oyi bo'lgan, Zulhijja oylari bo'lgan. Mana shu shaharilarda deb aytayotgani Makka bo'lgan. Makkalar harom diyor hisoblanadi. Nima uchun harom degan savol tug'iladi? Ya'ni tashqarida halol bo'lgan narsa Makkaning ichida harom bo'lib qoladi. Masalan, ana shu Makkaning nimasida territoriyalarida ov chiqib qolsa, bir ov hayvoni paydo bo'lib qolsa, misol uchun bir kiyik yuribdi, quyon yuribdi, masalan, otib o'ldirib yesa bo'ladi boshqa joylarda. Lekin ana shu Makkaning ichida yurgan bo'lsa, mumkin emas. Masalan, kaptarlar yuradi. Kaptarlar.
kaptarni chapga tutib olib yesa bo'ladi. Lekin Makkada mana shu narsa bo'lmaydi. U halol, masalan, hali ihromga kirgan odam bo'lsin, ihromga kirgan odam bo'lmasin, farqi yo'q. Shuning uchun ham Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mana shu oylarda, mana shu shaharlarda, mana shu kunlarni haromga o'xshagan sizlarda qoninglar, moyillar, obro'ylar sizlarga harom. Mana shu yerda bizga kerak bo'lgan narsa nima deyaptilar? Sizlarni obro'ylar sizlarga harom degan narsa kerak. Sizlarni obro'ylar sizlarga harom. Ya'ni inson birovni birodarini gapirmasligi kerak bo'ladi. Mana shu holatlar insonni halok qiladi. Yana boshqa bir Termiziyda hadis keladi Ibn Umardan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam minbarga chiqadi. Baland ovozda baqirib gapiradi Rasululloh. Nada bi savtin rafi' deb turib aytilayotgan o'zi nada kalimasi mana shu baland qilib gapirish degani. Chunki sahobalar shu haqida Rasulullohdan so'raydi. Aqoribu robbuna fanunaji am ba'idun fanunadi? Robbimiz yaqinmiki biz Robbimizga munojat qilsak? Munojat degani pichirlab gapirish. Yoki uzoqdami Robbimiz biz? Robbimiz uzoqda bo'lsa, unda baqirib gapiraylik degan. Nunadi deb aytganda, xullas men kalimani tushuntirish uchun aytayapman. Mana bu hadisni davomida o'zi Rasululloh yo'q, sizlar Robbilaring sizlarni eshitib ko'rib turadigan zot deganlar. Alloh taolo eshituvchi, ko'ruvchi bor. Ko'ruvchi zot. Mana shu zotning komil sifatlari bor. Demak, mana shu yerda ham Rasululloh fanada bi savtin rafi' baland ovozda nido qilib odamlarga baqirib aytgan. Ey, tillari bilan iymon keltirdim deb iymon qalblariga yetib bormagan kishilar, musulmonlarga aziyat bermanglar deb aytgan. Mana shu yerda mana Rasululloh sallallohu alayhi va sallamda mana bu so'zlari tili bilan iymon keltirib, iymon qalbiga yetib bormagan kishilar deb turib aytyaptilar. Bu nima degani? Mana bu yerda biz bir narsani bilishimiz kerakki, iymon insonning qalbiga kiradi. Inson iymonni mana shu insonning qalbiga iymon kirgan vaqtda biz buni uch asos kitoblarda ham tushuntirib aytib o'tganmiz. Mana shu holatda inson iymonni lazzatini his qiladi. Mana shu his qilgan vaqtda u ibodat lazzati bo'ladi insonda. Allohga oshiqadi, Alloh tarafiga shoshiladi bu inson. Mana bu hayotda yashay olmaydi. Mana shu insonlarni siz mujohidlik ichida topishingiz mumkin. Boshqa yerlarda topa olmaysiz. Bunday odamlar chunki o'zini jonini Alloh uchun tikib qo'ygan odamlar bo'ladi. Mana bu insonlarni quruq tili bilan men iymon keltirdim deb aytib qo'ygan insonlarga Rasululloh nido qilib, "Ey tili bilan iymon keltirdim, iymon qalbiga yetib bormagan kishilar" deb turib nido qilyaptilar. Aksarimiz holatimiz mana shunday. Iymon qalbimizga yetib borgan yo'q. Biz iymonning lazzatini mana bu hayotda bilmasdan o'tib ketamiz. Sababi nimaga? Sababi mana shu narsaga biz o'zimiz harakat qilmaymiz. Iymon qalbimiz kirgan, qalbimizga iymonni kirgizishlikka, mana shunday holatlarni o'rganishlikka, mana shu narsalarga intilmaymiz biz. Vaqtimiz o'tadi. Mana bu Qur'oni Karimni o'rganmaymiz, iymonimizni vaholanki bu Qur'oni Karim ziyoda qiladigan narsa. Quruq lag'ular bilan, mana shu aytganimizdek quruq telefon tutib, kino ko'rib, boshqa narsalar bilan vaqt o'tadi. Mana bu hammasini bizi sababimiz iymonimiz so'z qalbda iymon hali tuzi quruq kirmagan. Mana bu yerda Rasululloh tili bilan iymon keltirib, iymon qalbiga yetib bormagan kishilar musulmonlarga aziyat bermanglar. Har xil gaplar bilan aziyat beriladi mana musulmonlarga. Mana shu musulmonlarning ichida eng aziyat berilayotgan kishilar mana bular mujohidlar. Mujohidlarga hamma har xil toshlarni otaveradi, gapiraveradi, ularning orqasidan har xil gaplarni gapiraveradi. Nima uchun endi boshqa dunyoda odam qurib ketganda mana shularni gapiradi? Mana bular Alloh uchun jonimizni biz berdik deb turib chiqqan odamlar emasmidi? Mana shu odamlar ana shu joyda o'ladigan bo'lsa, bularni o'ldik deb turib aytmanglar degan zot Alloh emasmidi? Mana shularni odamlar gapiradi. Mana shularni ayblaydi. Musulmonlarga aziyat bermanglar. Ularni ayblamanglar. Ularni ayblarini izlamanglar. Qaysi bir kishi o'zini birodarini aybini izlaydigan bo'lsa, musulmon bo'lgan birodarini aybini izlaydigan bo'lsa, Alloh uni aybini izlab qo'yadi. Qaysi bir kishi o'zini birodarini agar shuna qilib izlaydigan bo'lsa, birodarini aybini oqtaradigan bo'lsa, Alloh uni aybini oqtarib turib, uni sharmanda qilib qo'yadi, garchi uyda o'tirgan bo'lsa ham degan. Mana shu eng yomon aziyatlardan biri mana shu aytganimizdek musulmon kishilarga bo'lib ham Allohning yo'lida yuradigan kishilarga tana toshlarini otiladi. Va hamda yana hadisda sahih musnadda keladi Abu Dovuddan rivoyat qilingan hadis. Abu Dovud
rahimahulloh Anas ibn Malikdan keltiradilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadi. Bu uzun hadis o'zi aslida, lekin bizga kerakli bo'lgan joyi. Mana shu tilni ofatlari. Lamma urija bi marartu. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytayaptilarki, meni merojga olib chiqilgan kechada men shunday bir qavmni oldidan o'tdim. Ularni tirnoqlari bor edi. Haliga tirnoqlari misdan bo'lgan edi. Yuzlarini, o'zlarini, ko'kslarini shunday tirnab olishardi. Shunda men dedi Rasululloh, "Ey Jibril, bular kim deb turib so'radim" degan. "Kim bular, ayting?" deganda Jibril javob berib aytganlarki, "Bular insonlarni go'shtlarini yidiyon, ularni obro'larini kamstadiyon, ya'ni mana shu g'ibat qiladigan kishilar" deb turib aytganlar. Mana bu hadisda, mana sahih hadis yuqorida aytganimizdek. Mana bu hadisda kelyapti. Qarang, bu g'ibatchilarning holati. Mana shu til insonni halok qilyapti. Shu tili sababli bular azoblanyapti. Tili sababli. Hofiz ibn Kasir rahimahulloh o'zini tafsirida g'ibat hammasi ijmoan harom. Undan hech mustasno yo'q. Illa ba'zi bir holatlarda mustasno holatlari bor deb turib aytganlar. Masalan, jarh ta'dil ilmlari bor. Nasihat boblari bor. Mana shu boblarda gapiriladi. Jarh ta'dil bu muhaddislardagi alohida bir fan. Alohida muhaddislarda jarh, masalan bir olimni, ha bunda hifzi chatoq, birda misol uchun ha bunda jicha ketganlik holati bor deb turib, mana shunga o'xshagan holatlarni ulamolar gapirgan. Misol uchun ba'zi bir muhaddislar agar namozga chiqmaydigan bo'lsa jamoat namozlariga, ha bu deydi fosiq deb turib aytishgan. Qarang, shu darajada qattiq gapirgan. Yoki bo'lmasa shunga o'xshagan bir ko'chada ovqat yeb yurgan bo'lsa, ha bunda obro'si yo'q bu odamni. Odamgarchilik yo'q, ko'chada ovqat yeb yuradi. Bundan hadis olmaymiz deb turib gapirgan. Mana shuni jarh ta'dil deb aytiladi. Mana shunga o'xshagan joylarda gapirishli joiz bo'lardi. Nima uchun? Chunki Rasulullohning hadisini himoya qilish. Mana shuning uchun ham bu hadislar bizga yetib keldi. Shuning uchun ham bu hadislar sof bo'lgan holatda bizga yetib keldi. Mana shu hadislarni yetib kelgan mana shunday Buxoriydagi, Imom Muslimdagi, Abu Dovuddagi, Termiziydagi bo'lgan ulamolar yetkazib keldi. Xullas, mana bir kishi dunyo dalilimiz, mana shu bir fojir bo'lgan kishi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning oldiga kirishga izn so'raydi. Shunda Rasululloh aytadi, "Izn beringlar, bu naqadar bir yomon hamroh" deb turib aytganlar. Ya'ni naqadar yomon odam deb turib aytyapti. Nima uchun Rasululloh aytyapti? Chunki uni aziyatlari bo'lgan, shu bilan birgalikda manfaat uchun, ya'ni sizlar ham unaqa bo'lmanglar. Birodaringlar jirkanadigan odam bo'lib qolmanglar degan ma'noda. Mana shu narsaga har birimiz xushvoy bo'lishimiz kerak. Sizni bizdan boshqa odamlar, masalan, jirkanadigan odam yoki bo'lmasa bir bezib qolgan holatda bo'lmasin. Mana shu holatlarni yaxshi bilishimiz kerak bo'lgan narsalar. Xo'p, yana bir hadisda keladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Fatima binti Qoysga aytadilar. Bu nihoyatda chiroyli, go'zal bo'lgan bir ayol bo'ladi. O'zi aslida qissa uzun qissa. Shunda Muoviya va hamda Abu Jahl degan kishilar sovchi qo'ygan bo'ladi. Mana shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam haqida borib turib, mana shu ikkalasi sovchi qo'yapti, qaysi biriga turmushga chiqay deb turib, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni oldiga borib maslahat qilganlar. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytganki, "Ammo Muoviya, u bechora odam, kambag'al degan. U bilan yashasang qiynalasan" degandek ma'noda aytganda, kambag'al odam deb aytganlar. "Ammo Abu Jahl bo'ladigan bo'lsa, uni asosi yelkasidan tushmaydi" deb aytgan. Ya'ni bu degani u uratir odam deganda, ya'ni uradi, xotinini uradigan odam deb turib aytgan. Shunda sen nimaga turmushga chiq? Ya'ni nimani Zayd ibn al-Harisga turmushga chiq, ya'ni Zaydning o'g'liga turmushga chiq deb aytganlar. Ya'ni mana shu yerda hozir bizga kerak bo'lgan joyi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mana shu Muoviya bilan Abu Jahlning holatini aytib beryapti. Muoviya u bechora odam. Ya'ni mana shunga o'xshagan holatlarda misol uchun bir kishi boshqa bir kishiga sovchi qo'yadigan bo'lsa, u odam haqida so'rasa, masalan siz aytib beradigan bo'lsangiz, "Palonchi qanaqa odam" deb aytsangiz, "Ha bu odam mana bunaqa, unaqa odam" deb aytiladigan bo'lsa, mana shu holatlarda bir g'ibatga kirib qolmaydi. Bu manfaat bor, bu holatda maslahat bor deb aytiladi. Shunga o'xshagan holatlarda aytishlik kerak. Nima uchun? Chunki oila quriladi. Bu oilaki ertaga umrini oxirigacha yashaladi. Xosatan misol uchun kelin, masalan kelin olinayotgan vaqtda bir uyga kelin bo'lib tushadi masalan bir. Mana shu xosatan bu ayollarga bo'lgan o'zi haqiqatda nasihatki, bu ana shu qaysi xonadonga kelin bo'lib tushayotganligiga qarashlik kerak. Chunki nihoyatda mana shu holat, ya'ni odamni nihoyatda bir achintiradigan holatlarda. Nihoyatda, masalan biz hozir masalan kelin bo'lib tushdimi, endi uni uydagi har bittasini rivoyasini qilish kerak. Qaynotani, qaynonani, u opa singillari bo'lsin yoki kelin kuyovda aka-ukalari bo'lsin. Mana shunga o'xshagan holatlarda agar dindor bo'ladigan bo'lsa, bu kelin baxtli bo'ladi.
Adinsiz bo'ladigan bo'lsa nihoyatda o'ziga qiyin bo'ladi. To' bu tinchib ketguncha o'zi hadislab turadi ota-ona ham. Mana bu holat haqiqiy bir nasihat o'rnida gapiriladigan narsalar. Demak, mana shunga o'xshagan holatlarda ozi gapiriladigan bo'lsa, bu holatlarda ya'ni g'ibat bo'lib qolmaydi. Chunki bu holatlarda ruxsat berilgan. Lekin qolgan narsalarda g'ibat bo'lib qoladi. Ba'zi ulamolar mana shu g'ibatdan istisno qilingan suratlarni bir she'riy tarzda aytganlar. Azam bo'laysa beg'ibatin fisitta. Oltita narsada gapirishlik bu g'ibat bo'lmaydi, birovni yomonlashlik degan. Mutazallimin va muarrifin va muhazziri. Misol uchun bir odam mutazallim, ya'ni zolim odam. Mana shu zolim odamni gapirsa, yoki bo'lsa bir odam boshqasini tanitsa, masalan, palonchi odam qanaqa tanisami, men u bilan ish qilmoqchiman desa, yo'q bo'lmaydi. Deb turib, masalan, shu tanitib qo'ysa bo'ladi. Muhazzir, ogohlantiruvchi. Masalan, bir odam shunaqa bir holatdagi odam bo'lsa-ki, masalan, odamlarni qo'rqitib pulini oladi, ya'ni shunga o'xshash holatdagi odam bo'lsa, bularni misol uchun bu manaqa odam. Ha, bu bilan muomala qilma, deb turib aytib qo'yiladi. Mana shu mana baytlarda aytilgandek. Vali mudhirin fisqon va mustaftin va man talabal i'anata fi izalati munkari. Ya'ni bir odam shunaqa fisqni zohir qilib yuradigan, gunoh kabira qilib yuradigan bo'lsa, masalan, sigaret chekib, sigaret ichib yuradigan, shu chekib ichib yuradigan odamlar bo'lsa, shunga o'xshagan holatlar, yoki bo'lmasa bir odam masalan boshqa bir ustozdan borib fatvo so'rayapti-da, ana shu fatvo so'rayotgan odam bu qanaqa odam? Shu holatni bilishlikda ham, misol uchun, bilsa bir holat haqida so'rab surishtiradigan bo'lsa, albatta haqqi bor. Va hamda yana shu bilan bir yerda bir munkarni kechishlikka bir odam yordam so'rasa sizdan. Mana shunaqa holat bo'lyapti, munkar bo'lyapti. Mana shu munkarni kechishda yordam bering deb turib, bir odam sizning oldingizga kelsa-da, mana shu o'zi sen kimsan deb turib, ana shu odam haqida o'zi so'rab surishtirishlik bu narsa joiz. Mana shu holatlarda misol uchun bir manfaat uchun mana gapiriladi, bu holatlar g'ibatga kirmaydi. Demak, qolgan narsalar g'ibatga kirib qoladi. Va hamda ulamolar bu g'ibat o'zi gunoh kabirami yoki yo'qmi? Mana shu haqida gapirganlar. Mana shu haqida ulamolar gapirgan. Ammo Qurtubiy rahimahulloh mana bu g'ibat u gunoh kabira, bunga ulamolarning ijmosi bor deb turib, ijmo naql qilib keltirgan. Lekin mana shu ijmo haqida biron bir sahih bir bu ijmo sahih emas demoqchilar. Ijmo sahih emas. Hofiz ibn Hajar rahimahulloh ROZI sohibi va hamda Rafi'i ular aytishganki, ya'ni Hofiz ibn Hajar aytib beryapti-da. ROZI degan kitobni sohibi aytgan ekan, Rafi'i degan bu katta olimlar bu kishilar. Shu kishilar aytgan ekanki, bu g'ibat gunoh, kichkina gunohlardan deb aytilgan ekan. Lekin bu zaif demoqchi. Dalil qo'llab-quvvatlaydigan, biz dalilga qaraydigan bo'lsak, bu g'ibat gunoh kabira bu. Chunki Abu Davudda hadis keladi, Sa'd ibn Zayddan, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan. Eng yomon sudxo'rlik degan Rasululloh. Musulmon kishini obrosida yurishlik deb turib aytganlar, haqsiz. Va yana boshqa bir sahih hadisda keladi, mana yuqorida o'tib ketdik. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytgan edi. Men o bir merojga olib chiqilgan vaqtda men shunday bir qavmlarni oldidan o'tdimki, ularni mislik bo'lgan tirnoqlari bor edi. O'zlarining yuzlarini, ko'kslarini shu bilan tirnardi degan. Bular kim ey Jibril deb turib so'ragan vaqtimda, bular odamlarning go'shtlarini yeydigan odamlar. Ya'ni bu degani odamlarning go'shtini yeydigan, ya'ni g'ibat qiladigan odamlar bular deb turib aytgan. Demak, mana shu hadislardan mana bu yuqorida aytib o'tdik, nima bayon bo'ladi? Gunoh kabira ekanligi, g'ibat gunoh kabira. Gunoh kabira bo'lsa nima bo'libdi deb aytiladigan bo'lsa, inson tavba qilish kerak. Mana shu narsalardan tavba qilishi vojib. Biroq birinchi darsda aytib o'tganmiz, insonda hayotida mana shu 3 ta narsa albatta dolzarb bo'lgan mavzu bo'lishi kerak. Ixlos, sabr, tavba degan mavzular. Va hamda Alloh subhanahu va taolo Hujurat surasining 12-chi oyatida aytadi: "Vala yaqta ba'dukum ba'do". Bir-biringizni g'ibat qilmanglar degan. Demak, g'ibat qilma deb turib qaytaryapti. Bu yerdagi qaytarig'dan nima kelib chiqadi? Ha, g'ibat qilsa harom bo'ladi. Bu degani gunoh kabira degani. Yana shu bilan birgayda sizlarda birlaring o'zini birodarini o'lik bo'lgan holatida go'shini yeyishni yaxshi ko'radimi degan Alloh taolo. Allohdan taqvo qilinglar. Alloh subhanahu va taolo Tawwabur Rahim, tavbalarni qabul qiluvchi, mehribon bo'lgan zot. Demak, mana shu yerda hozir mana g'ibat deganda gunoh kabira ekanligiga bu oyatlar dalolat qilyapti. Va hamda Fathul Boriyda va Subhul Salam kitoblarida ba'zi bir yana mavzular kelganki, bu g'ibat qachon o'zi g'ibat bo'ladi? Haligi birodarni boshqasini yo'q bo'lgan vaqtda gapirish g'ibat bo'ladimi yoki oldingizda bo'lsa gapirsangiz ham g'ibat bo'laveradi. Mana shu mavzu haqida aytganki, g'ibat, ya'ni sen mana o'zi aslida yuqorida hadisda ham o'tdi-ku, birodaringni yomon ko'rgan holatini gapirishing degan. Yomon ko'rgan holatini, masalan, bor bo'lgan narsa bo'lsin yoki yo'q bo'lgan narsa bo'lsin, buni yuqorida bir qator gapirib o'tildi. Mana shu
hadis demek u bor odam bo'lsin yoki yo'q odam bo'lsin, ogizda turgan bo'lsa, hatto gapirsangiz ham bu ham g'ibatga kiradi degan ba'zi ulamolar. Lekin Hofiz Ibn Hajar rahimahulloh aytadilarki, yo'q, g'ibat o'zi yo'q bo'lgan vaqtda, ya'ni yo'qlikka xos deb aytgan. Nima uchun? Chunki g'ibat degan kalima o'zi g'oba degan kalimadan chiqqanda. G'oba degan ya'ni yo'qlik vaqtida gapirib olish. Ana shu g'oba degani yo'qlik nariga inson yo'q bo'ladi-da shu vaqtda gapirib olinadi. Mana shu narsa nima bo'ladi? G'ibat deb turib aytilgan. To'g'ri, masalan bir insonga shunday odamni yuziga kelib turib, sen undaysan, bundaysan deb turib, undagi bor gaplarni gapirsangiz, bu harom. Bu so'kishni ichiga, haqorat ichiga kirib ketadi. Mana shunday deb aytganlar. Lekin hozirgi mana bu mana g'ibatni nihoyatda aytyapmiz, ya'ni hozirgi bu zamonamizda g'ibat nihoyatda ko'payib ketdi. Hattoyinki ayollarni bu xossatan ayol kishilarga tegishli bu mavzular xossatan mana shu ayol kishilarni xuddiki o'zini hosili bo'lib qoldi. Illa Alloh taolo o'zi rahim qilganlari bor, bu mustasno ular. Demak, bizga vojib bo'lgan narsa biz shariatda to'xtashimiz kerak. Demak, shariat nima deyapti? La yaqto ba'dukum ba'do. Bir-biringizni g'ibat qilmanglar deyaptimi? Demak, mana shu g'ibat qilmasligimiz kerak bo'ladi. Zero Alloh taolo Ahzob surasining 36-oyatida bizga marhamat qilib va ma kana lil mu'minin va la mu'minatin idza qadallohu va rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Va man ya'sillahu va rasuluhu faqad dalla dalalan mubina. Biron bir mu'min erkak yo ayolga Alloh va Rasuli biron bir farmon chiqargan bo'lsa, o'zlarida ixtiyor bo'lishi mumkin emas. Farmon chiqqan vaqtda bo'ldi, to'xtash kerak. Ularda ixtiyor bo'lishi mumkin emas. Kim Allohga va Rasuliga osiy bo'ladigan bo'lsa, nihoyatda qattiq adashibdi degan. Mana bu oyat nimaga dalolat qiladi? Mana bu oyat shariatni mana bu yerda to'xta deb aytgan bo'lsa, bo'ldi, mana shu yerda to'xtash kerak. Mana shu yerda yur deb aytgan bo'lsa, mana shu yerda yurish kerak bo'ladi. Ya'ni shariatni chizgan chizig'idan chiqmaslik kerak degani. Va hamda Nur surasining 51-52 oyatlarida Alloh taolo aytgan: Inna makana qawlal mu'minina idza du'a ila Allohi va rasulihi liyahkuma bainahum ay yaqulu sami'na va ata'na. Mu'min bo'lgan kishilarni Alloh va rasuliga ularni chaqirilgan vaqtda mu'min bo'lgan kishilarni Alloh va rasuliga kelinglar deb turib mu'min bo'lgan kishilarni chaqirsalar, ularning o'rtasida hukm qilinish uchun ular biz eshitdik, itoat qildik deb turib aytadigan kishilar haqiqiy mu'min bo'lgan odamlar. Allohning so'zini eshitdi, Rasulullohning so'zini eshitib biladi, bo'ldi, biz mana shunga amal qilamiz deb aytadigan kishilar haqiqiy mu'minlar deyapti Alloh taolo. Mana shunday mu'min asob bo'lishlik u nihoyatda katta ne'mat bu. Buni inshaalloh alohida o'zi ulamolarning kitoblari bor iymon mavzusi haqida nihoyatda ko'p. Inshaalloh Robbimiz nasib qilsa mana shu mavzuni alohida bir dars qilish niyatimiz bor. Va hamda ulaka humul muflihun degan Alloh taolo. Ana o'shalar, ular najot topadigan kishilardir degan. Demak, najotni bularga cheklab qo'yapti. Bular najot topadigan kishilar. Kim endi Alloh va Rasuliga itoat qiladigan bo'lsa, Allohdan qo'rqsa, Allohdan taqvo qilsa, ana o'shalar yutuqqa erishuvchi bo'lgan insonlardir degan Alloh taolo. Va hamda yana Nisa surasining 65-oyatda kelgan: Fala va robbik. Yo'q, Robbingizga qasamki, ular iymonda bo'lmaydi. Hattoyinki o'zlarining o'rtasida talash tortishgan narsada sizni hakam qilmagunigacha. Ya'ni sizni hakam qilish kerak. Keyin o'zlarida siz hukm qilgan narsadan biron bir qiyinchilikni topmaslik kerak. Rasululloh gapirgan narsada inson siqilmaslik kerak, yuragi ezilib qolmaslik kerak. Nihoyatda ko'p mana shu holatlar ham. Siqilamiz, yuragimiz eziladi. Lekin shariat bu narsa. Va hamda to'liq taslim bo'lishlari kerak degan. Mana shunda insonda iymoni komil bo'ladi. Mana shunda iymon qalbga kiradi. Agar qalbga kiradigan bo'lsa, iymon yuqorida aytganimizdek, inson bu iymonning lazzatini tatiydi, biladi. Xo'p, yana Alloh taolo va ma atakum rasulu fakhuduhu va ma nahakum anhu fantahu. Payg'ambar nimani olib kelsa, shuni olinglar, nimadan qaytarsa, tiyilinglar, qaytinglar deb turib aytgan. Demak, biz ahli kitoblarga o'xshagan bo'lmaylik. Ahli kitoblar ular nima degan? Biz eshitdik, osiy bo'ldik deb turib ochiqcha aytganda, menga baribir deganda ular. Biz eshitdik va itoat qildik deb aytadigan kishilardan bo'laylik. Xo'p, bo'ladi deydigan odamlardan bo'lishimiz kerak-da. Demak, mana shu shariatni ushlashlik haqida ko'plab dalillar kelgan. Xususan I'tisom kitobida, Shotibiyning kitoblari va Sahih Buxoriyda shu I'tisom deb turib bir kitob ajratganlar, Imom Buxoriy rahimahulloh. Mana shu mavzularda juda ham ko'plab dalillar bergan. Lekin hozir bu yerdagi asosiy mana g'ibat masalalari, bu tilga nihoyatda xatari bu, aytayapmiz buni. Demak, g'ibat masalasi nihoyatda xatarli masala. Inson gohida mana shu g'ibat qilib qo'yadi, o'zi sezmaydi. Demak, mana shu narsadan ehtiyot bo'lib Alloh taologa tavba qilishimiz kerak bo'ladi. Mana shu bilan birgaida bu yerda bir tavba haqida ham eslatib qo'ysak bo'lardi. Tavbani o'zi g'ibatdan tavba qilish holati haqida ulamolar gapiradi. Ibn Qoyyim rahimahulloh va Abilus Soyib,
kitobida aytib o'tganlarki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan ba'zi bir hadislarda rivoyat qilib keltirgan, lekin hadisda ozmoz gap bor, zaif deb aytgan ba'zi ulamolar, lekin mana shuni dalil qilishadi. Mana g'ibatni kafforati qaysi bir kishini sen g'ibat qilgan bo'lsang, yo Alloh o'zing uni mag'firat qilib qo'ygan deb turib gapirishing deb aytganlar. Allohum mag'fir lana va lahu. Yo Alloh bizni ham uni ham o'zing kechirgan deb turib aytishing. Mana shunday deb aytganda, demak mana bu hadisga amal qilsa bo'ladi. Demak mana bu masala ulamolarning o'rtasida har xil so'zlar bor. Hozir mana shu tavba masalasi, bir kishi boshqa bir kishini g'ibat qilib qo'ygan bo'lsa, undan tavba qilish kerak deb aytayapmiz. Tavba qilishda asosiy ikki xil so'z bor. Ikkalasi ham Imom Ahmaddan ham rivoyat qilinib kelgan. Mana shu g'ibatdan tavba qilishda nariga g'ibat qilingan odamni haqida istig'for aytib qo'ysiz kifoya qiladimi yo'qmi? Mana shu haqida ba'zi ulamolar aytgan. Nima degan? Yo'q, buni bildirib qo'yishlik kerak deb turib aytgan. Ba'zi odamlar yo'q, bu narsani masalan borib turib, mana bir kishini g'ibat qildingizmi, borib turib, men sizni g'ibat qilgandim deb turib halollik so'rab qo'yish kerak degan. Lekin ba'zi ulamolar va hamda mana shu mana ayollarga bo'lgan meni nasihatim degan kitobida ham shuni ixtiyor qilyaptilar. Sahihi bildirish shart emas. Balki istig'for aytib qo'yilsa va hamda yaxshilik holatlarini siz g'ibat qilib qo'ygan joylaringizda yaxshilik holatini zikr qilib qo'ysiz yetadi, kifoya qiladi. Misol uchun bir odamga gapirgansiz, yomonlagansiz. Bu odam manaqa ekan deb turib aytgan bo'lsangizlar, keyin mana shu men g'ibat qilib qo'ydim, endi borib turib ana shunga nomidan uzr aytib. Ya'ni mana shu odamni g'ibat qilib qo'ydim, Alloh meni kechirsin, men bekor gapiribman deb turib, qaysi bir odamga gapirib qo'yilgan bo'lsa, ana shuni oldida oxlab qo'yish kerak. Mana shu Shayxul Islom Ibn Taymiyya rahimahulloh va yana boshqa ulamolarning ixtiyori shu. Demak, bildirish kerak deydigan odamlar g'ibatni xuddiki moliyaviy haqlarga o'xshatib qo'yganda. Lekin o'rtasida albatta farq bor. Moliyaviy haqlarda, misol uchun, birovda haqqini inson tortib oladi-da, masalan, birovda narsasini, pulini tortib oladi. Xohlasa uni masalan, o'ziga o'zini qilib oladi. Xohlasa sadaqa qilib oladi. Birovga foydasi yetadi, masalan, moliyaviy bo'lgan narsani tortib olsa. Ammo g'ibat bo'lsa unaqa emas. U bildirib qo'ysa, masalan, borib turib, men sizga g'ibat qilib qo'ydim deb turib, nari g'ibat qilingan odamga siz ayting yoki aytmang, foydasi yo'q u narsani. Bu narsani foydasi yo'q. Shuning uchun ham shuni shariatning maqsadi nima deb aytilsa, uni o'zi aslida gunohini kechir deb turib so'rab qo'ysa, shu kifoya qiladi. Yuqoridagi zaif hadis bo'lsa ham shunga amal qilinsa, inshaalloh kifoya qiladi. Lekin agar u eshitib qoladigan bo'lsa, uni xafa qiladi, g'amgin qiladi, unga aziyat beradi, keyin dushmanchilik bo'lib chiqishi mumkin yana. Demak, bu yerda shariat nimaga ijozat beryapti? Ana shu shariatning holati shuki, demak, bu yerda biz bilishimiz kerak, shu yo'q bo'lgan holatida o'zi hali qulog'iga yetib bormagan bo'lsa-da, o'zi aslida ulamolar mana shuni ham shartini aytadiki, qulog'iga yetib bormagan bo'lsa, bo'ldi, istig'for aytib qo'ysiz kifoya qiladi. Lekin qulog'iga yetib borgan bo'lsa, borib halollik so'rab qo'ygan yaxshi deb turib aytganlar. Demak, mana shu yerda albatta bilishimiz kerak bo'lgan narsalar, ya'ni mana shunaqa bir g'ibatlardan nihoyatda ehtiyot bo'lishimiz kerak. Nihoyat darajada ehtiyot bo'lishimiz kerak. Chunki bu g'ibat nihoyatda mana xatarli bo'lgan tilni ofatlari deb aytiladi. Zero ba'zi bir mana Qohtoniy o'zining nunyasida shunday deb keltirganki, la tushqolan nabiy aybi g'oyrika g'ofila. Ana aybi nafsika innahu ayban. O'zini aybindan g'aflatda bo'lib turib, boshqani aybi bilan shug'ullanmagan qo'y nima qilasan deb aytganda. Zero mana shu holat ikkita ayb bo'ladi deb turib aytganlar. Xo'p, demak, mana shu mana g'ibat qilishni nihoyatda katta bir ofatlari bor ekan. Va yana shu bilan birga shundan tavba qilish kerak ekanligini bildik. Gap xulosa shuki, agar quloqga yetib bormagan bo'lsa, nomiga istig'for aytib qo'ysiz kifoya qiladi. Agar nima bo'lgan bo'lsa, ya'ni unga yetib borgan bo'lsa, borib halollik so'rab qo'yishlik kerak bo'ladi. Vallohu alam. Mana shu yerda to'xtatsak bo'lar ekan, bu mavzular hali tilni ofatlari yana davom etadi. Subhanakallohumma va bihamdika la ilaha illa anta astag'firuka va atubu ilayk. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.